Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xolasa bugun bir qator mashinalarimizni reklama etib beramiz. Qo'ldan kelgancha kamchilik bo'lsa o'z fikrlaringizni bildirib qolasizlar. Bizlarga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Podeshda bo'lib turasizlar. Xudo xolasa damozdan boshladik. 98-yil ishlab chiqarilgan metan gaz balon ustanovka bo'lgan balonlar sostanasi yaxshi. Bahosini 20 million so'mda tutibmiz. Kelsangizda yana 1,5 so'm ustida kelishadi o'yinlari bor. 2019-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi 100% toza, yumshoq balonlar qo'yilgan toza. Chixol, poliki bor. 68,000 kilometr yurgan, metan gaz balonlar ustanovka bo'lgan, kraskasi 100% toza, bahosi 75 million so'm aytilib turibdi. Kelsangizda 1-2 so'm ustida kelishadi o'yinlari bor. Tak, Lasetti 2006-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi zanglari ishlangan, metan gaz balon ustanovka bo'lgan, 330,000 kilometr yurgan, balonlarning sostanasi ham yaxshi. Chixol, polik hamma narsasi bor. Bahosi 55 million so'm aytilib turibdi. Kelsangizda 1,5 so'm ham kelishib beradi o'yinlari bor ustida. Keyin bunda SMS'lar turibdi. 2013-yil ishlab chiqarilgan, 182,000 kilometr yurgan, metan gaz balon ustanovka bo'lgan, kraskasi zanglari ishlangan, yumshoq balonlar qo'yilgan. Tozagina chixollar qo'yilgan mashina. Sostanasi zo'r mashina. Bahosini 62 million so'm deb turibmiz. Kelsangizda 1-2 so'm kelishib beradi o'yinlar bor. Soni Stramberor. 2008-yil ishlab chiqarilgan Bru 5 motor, kraskasi 2 qalayni ishlangan, ozgina yerida ijara переход etib ishlangan, rushgan davrak. Chotki sostanada chixollar, toza chixollar qo'yilgan, metan gaz balon ustanovka bo'lgan. 4 tane yumshoq balonlar ham qo'yilgan. Bahosi yurgan kilometri 105,000 kilometr yurgan, o'zini halol yurgani. Bahosi 50 million so'm aytilib turibdi. Kelsangizda 1-2 so'm ustida kelishib beradi o'yinlari bor. Jak M3 2023-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi 100% toza, metan gaz balonlar ustanovka bo'lgan, ishlari döşelgan, yumshoq balonlar qo'yilgan. Bahosi 9100 kilometr yurgan, bahosi 18,500 dollar. Kelsangizda yana kelishib beramiz. Matiz 2006-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi bir qator asuj bo'lgan, 228,000 kilometr yurgan, metan gaz balon ustanovka bo'lgan, 4 yumshoq balon ustanovka bo'lgan. Chixol, polik hamma narsasi bor. Tayyor, rasxoti yo'q mashina. Biz 2006-yil. Bahosini 35 million so'm deb aytibmiz. Kelsangizda 1,5 so'm ustida savdolashsa bo'ladi. Balonlarning sostanasi ham yaxshi. Tikolarimiz bor. 98-yil ishlab chiqarilgan, 386,000 kilometr yurgan, kraskasi bir qator asuj bo'lgan. Bahosi 14 million so'm deb aytibmiz. Kelsangizda 1-2 so'm kelishib beradi o'yinlari bor. Benzinda 2001-yil, kraskasi bir qator asuj bo'lgan, benzinda, balonlarning sostanasi ham yaxshi. Bahosi 17 million so'm deb aytib turibmiz. Kelsangizda 1-2 so'm mana ustida kelishib olaverasiz, savdolash. 2006-yil, kraskasi bir qator asuj bo'lgan, yumshoq balonlar qo'yilgan, metan gaz balon ustanovka bo'lgan, 236,000 kilometr yurgan, bahosi 32 million so'm aytib turibdilar. Kelsangizda 1-2 so'm yana kelishib beriladi o'yinlari bor. Pol 200, chixol poliki bor. Sostanasi yaxshi. 32 million so'mdan kelishib beramiz. Spark 2011-yil ishlab chiqarilgan, metan gaz balon ustanovka bo'lgan, chixol polik hamma narsasi bor. Tayyor.
175 bin kilometr yürüyen, özünü halal yürüyeni. Metan gaz balalarım ustanıp bo'lgan. Balalarning saslanasi yaxshi. Kraskasi, mayda-chuyda kraskasi bor. Bahası 55 milyon so'm deb aytilib turibdi. Yesangizlar 1,5 so'm mana savdolashib kelish bo'laversa, bir mo'yka qilib berishak mashina. 2019 yil ishlab chiqarilgan benzinda mashin, kraskasi 100% toza. Yumshoq balolar qo'yilgan. 105 bin kilometr yurgan. Bahası 95 milyon so'm aytilib turibdi. Yesangizlar 1,5 so'm mana ustida savdolashib olsangiz bo'ladi. Kobuk 2022 yil. Kraskasi 100% toza. Metan ustanovka bo'lgan pokoleniya. Sostenasi zo'r mashina. 73 bin kilometr yurgan. Bahası 138 milyon so'm aytilib turibdi. Yesangizlar 1,5 so'm yana kelishib qoladi o'yinlari bor. Kraskasi 100% toza mashina. Kelaverasizlar, Xiva avtosavdo 707 kutamiz. Mashinalarimiz ko'p. Bizda naqd pul, avtokredit, barter variantlarimiz ham bor. Mashina kelsangiz sotib berish xizmatlarimiz ham bor. Bizlarga abone bo'lib, like bosib, kuzatishni davom etinglar, xudo xolasa. Yana arzon mashinalarni qo'yib berishda davom etamiz.